Farzandingiz bilan zo'r munosabat kirishni xohlaysizmi? Farzandingiz bilan. Kelinlar bo'lsa qaynona, qaynotasi va turmush o'rtog'i bilan. Farzandlar bo'lsa ota-onasi bilan. Xodimlar bo'lsa rahbari bilan. Xullas kalom, hamma bilan zo'r munosabatda bo'lishni istaysizmi? Sizga zo'r bitta formula beraman. Bu formula bilan istagan insoningiz bilan yaxshi munosabatga kirisha olasiz. Va bu xohlaysizmi, yo'qmi, sizning ruhiy holatingizga, kayfiyatingizga zo'r bo'lishiga, insonlar bilan munosabatlar yaxshi bo'lishiga va eng qizig'i shundaki, ishingizda o'zgarish bo'lishiga sababchi bo'lasiz. Demak, bu to'rtlik, men buni sehrli to'rtlik deb aytaman. Nima uchun? Sehrli to'rtlik hozir tushuntirib beraman. Buning uchun biz to'rtta qadamda amalga oshiramiz. To'rtta sir bor. Birinchisi tushunish. Har bitta insonni holati qanaqa bo'lishidan qat'i nazar uni tushunishga harakat qiling. Tushunish. Uni tanqid qilish emas, uni tushunishingiz kerak. Uni xatolarini ko'rish emas, uni o'rniga o'zingizni qo'yib ko'rishingiz kerak. Uni o'rnida bo'lganimda men nima qilgan bo'lardim bu vaziyatda? Siz u insonni qarang, siz kimdan xafasiz? Kim sizni xafa qildi? Va o'sha insonni o'rniga o'zingizni qo'yib ko'ring. Balki siz bilmayotgan sabablar bo'lishi mumkin. Va shu sabablarni ko'rishga harakat qilib ko'rasiz. Shuning uchun birinchisi tushunish, ikkinchisi eshitish. Agarda siz kim bilandir gaplashayotgan vaqtingizda, suhbatlashayotgan vaqtingizda har doim siz gapirsangiz, agar siz eshituvchi bo'lmasangiz, aktiv tinglovchi bo'lmasdan turib, faqat aktiv so'zlovchi bo'lib turayotgan bo'lsangiz, qisqa vaqt ichida o'rtalaringizda muammo kelib chiqadi va bu suhbat zerikarli bo'ladi. Shuning uchun kamroq gapiringda ko'proq eshiting. Eshitishda ham ikki xil bo'ladi. Aktiv tinglovchi bor va passiv tinglovchi bor. Passiv tinglovchi qanaqa? Tasavvur qiling, men siz hozir gapirib turibsiz-da, men eshityapman sizni. Hamma joyga qarayman, yerlarga qarayman, tirnog'imda o'ynab turaman, telefonimga qarayman, soatimga qarayman. Bu passiv tinglovchi bu. Natija bo'lmaydi. Aktiv tinglovchi esa tasdiqlab turib, qarab, eshitib, o'rtada bir savol berib, yo'q, qaysir joyda hayratlanib, bu aktiv tinglovchi bu. Ko'rasiz. Tasavvur qiling, rahbaringiz sizga gapiribdi. Qarab tursangiz. Bu aktiv. Aktiv mi, passiv mi? Passiv. Passiv. Lekin siz aktivga o'tasiz. Ha, to'g'ri, xatoyimni tushundim, bu uchun uzr so'rayman. Men hammasini bildim. Uyda ham kelinsiz, tasavvur qiling. Passiv tinglovchisiz. Qaynonangiz gapiryapti, qaynotangiz gapiryapti. Umuman xuddi quloqqa kar, ko'zi ko'r odam deb turibsiz. Ularda jahli chiqadi va sizga bo'lgan ijobiy munosabat salbiyga o'tadi. Hech qaysi ota-ona, hech qaysi shu rahbar, hech qaysi qaynona, qaynota birinchi navbatda o'sha qiz kelin olgan vaqtda uni qiz deb qabul qiladi. Yomon munosabatga kirishaman deb olmaydi uni. Ikkinchisi, rahbar xodimni ishga olgan vaqtida men buni bir haftadan keyin ishdan bo'shataman deb oladimi? Yo'q. Men bu bilan janjallashaman deb ishga oladimi? Yo'q. Yaxshi niyat bilan ishga oladi. Xursandchilikda ishga oladi. Siz passiv ishlovchi bo'lganingizdan so'ng esa o'rtada muammolar kelib chiqadi. Ko'rdingizmi? Uchinchi holat nima? Uchinchi holat bu bir qadam orqaga, ikki qadam oldinga deb aytiladi. Ya'ni bunga bir misol keltiraman. Ya'ni bir qadam orqaga siz qo'yasiz. Kimdir sizni sizga gapirayotgan vaqtda dastlab eshitasiz, qabul qilasiz va keyin siz ikki qadam oldinga qo'yasiz. Ha, to'g'ri, men sizni tushundim. Lekin bilasiz, mana bunday, mana bunday, mana bunday bo'lsa qanaqa bo'lardi degan tushunchani berasiz. Va kimnidir tanqid qilishdan oldin eshiting. U gapirsin. Buni psixologiyada, ya'ni konfliktologiya degan fan bor. Universitetda o'qib yurgan vaqtimizda Eshquatov degan ustozimiz dars berganda, Eshquatov To'lqin domla, o'sha kishi konfliktologiyani zo'r qilib o'tib berganlar. Va shu inson dars o'tish jarayonida ushlarni tushuntirib o'tganda, ya'ni tulki degan metod bor, tulki metodi bor. Tulki metodi bir qadam orqaga, ikki qadam oldinga. Keyin ukki metodi bor,
tulki metodi bor, keyin yana boy qush metodi bor. Ularda hammasini tushuntirib o'taman, xudo xohlasa nasib qilsa. Tulki metodida nima? Bir qadam oldin, orqaga, ikki qadam oldinga. Tinglaysiz, eshitasiz, qabul qilasiz, aktiv tinglovchi bo'lasiz, keyin o'zingizni o'tkazasiz. Bunga bir misol keltiraman. Ey, Marjona, sen faqat xato qilasan. Qo'lingdan bir ish kelmaydi emas. Seni hozir qilgan ishing zo'r, yaxshi, lekin mana bunday bo'lsa yaxshi bo'lardi. Ko'rdingizmi? Qizim, pishirgan ovqating yaxshi, ammo salgina tuzi pastroq bo'libdi-da. O'zi tuz solmagan. Ko'rdingizmi gapirishni? Bir qadam orqaga, ikki qadam oldinga qo'yish. Sizni o'zingiz juda ham yaxshisiz. Lekin mana bu qilgan ishingiz yaxshi emas-da. Ko'rdingizmi? Bu bola bilan bo'lgan munosabatda ham shunday. Uni tushunasiz. Dada, mana qarang-da, men bitta misol keltiraman hozir. Farzandingiz 2 baho olib keldi. Ota-ona nima qiladi? Jazolaydi. Urishadi, uradi, chora ko'radi. Bola har qancha gapirishga uni qo'ymaydi ota-ona. Va ikkinchi oila borki, bolam, nima uchun 2 baho oldingiz? Dadajon, men o'zi 2 baho olmagandim, men uyga vazifalarimni bajarib kelgandim. Orqamdan sinfdoshim ruchka bilan urgandi, men o'rnimdan turib ketganligim uchun o'qituvchim meni ko'rib turib menga 2 baho qo'ydi. Ota-ona jazo ko'radimi? Yo'q, bolam bag'riga bosadi. Keyingi safar bunaqa shug'ullik qilmang, xo'pmi? Keyingi safar ehtiyot bo'ling, xo'pmi? Xo'p, dadajon dedi. Bolani ko'ngli tog'da ko'tarlar. Bu tushunish. Eshitish nima? Uni so'zini oxirgacha eshitadi. Dada 2 bahoni o'qituvchim adashib qo'ydi. 2 bahoni o'qituvchi hech qachon adashib qo'ymaydi. Sen o'zing yomonsan, sen o'zing tushunmaysan hech narsani. Tanqid qiladi to'g'ridan to'g'ri. Tushundingiz-a? Va eshitishni bilishimiz kerak va aktiv bo'lish kerak bu narsa. Uchinchisi bir qadam orqaga, ikki qadam oldinga. Lekin seni men tushundim. Yaxshi ish qilmabsan. O'qituvchi adashib 2 baho qo'yibdi. Lekin keyingi safar o'g'lim 2 baho olayotgan bo'lsang, qattiq jazolayman. Ko'rdingizmi? Tulki metodi. Va 4-inchisi mehr berish. Mehr berish nima? Bizda insonlarning eng katta xatosi nima bilasizmi? Mehrni shartli ravishda beradi. Bolaga ham shartli ravishda mehr berishadi. Bolangizni qachon quchoqlaysiz bilasizmi? Bag'ringizga bosasiz. Nima deb o'ylaysiz? Vazifalar, qaysidir vazifalarni bajargan vaqtida. Qachon unga yaxshi ko'rishingizni aytasiz? Loyiq bo'lsa. Qachon loyiq bo'ladi? Qaysidir vazifalarni o'zini o'qishda yaxshi o'qish mumkin. Qachon u bilan faxrlanasiz? Qachon bilasizmi? Qachon musobaqalarda zo'r natija erishsa? Qachonki maktabda hammadan zo'r sizni farzandingiz bo'lsa, u bilan faxrlanasiz. Bu shartli mehr berish deyiladi. Shartli. Bolaga shartli asosida mehr berilyaptimi, bola hech qachon natijaga erishmaydi. U hech qachon yaxshi o'qimaydi, u hech qachon natijaga erishmaydi. Bolani shartsiz yaxshi ko'rish kerak. Uni borligi uchun yaxshi ko'ring bo'ldi. Bolam, siz bilan faxrlanaman. U hali 5 yoshda. U hali zo'r futbolchi emas u. U hali zo'r sportchi emas u. U hali olim emas u. U hali prezident emas u. Bunga bir misol keltiraman. Yoshgina bolachani onasi uyqudan uyg'otayotgan vaqtida buni ko'pchilik eshitgan bo'lishi mumkin, yana bir takrorlash bo'ladi. Ertalab uyqudan uyg'onayotgan vaqtda boshini sipalab bolam turing sizni bugun büyük ishlar kutyapti deb aytarkan. Kichkina bolani 5 yosh, 6 yoshli bolani qanaqa büyük ish kutishi mumkin bugun? Ko'chaga chiqib shug'ullik qilishmi? Kimnidir qiynashmi? Ota-onasi aytganini qilmaslik shu büyük ishmi? Yo'q. Siz farzandingizga qanaqa munosabatda bo'lsangiz, hech qachon esidan chiqarmang. Xuddi shunday shakllanishni boradi. Shakllanib boradi xuddi. Siz uni biror bir hayvonga qiyoslang, u hayvon kabi bo'ladi.
it deseniz it gibi bo'ladi. Eshak deseniz eshak deb bo'ladi. Quloqsiz deseniz quloqsiz bo'lib shakllanadi. Lekin vaqt o'tib turib o'z ustida ishlash natijasida bu o'zgaradi. O'zgarish mumkin, ammo kam bolalarda. Aynan bu inson, buyuk inson Napoleon Bonaparte bo'lgan. Napoleonni adashmasam bo'yi yo 1.69 bo'lgan yo 1.59 bo'lgan. Shu atrofda adashayotgan bo'lsam agar va uni ertalab har kuni onasi uyqudan uyg'otayotgan vaqtida o'g'lim turing sizni bugun büyük ishlar kutyapti dedi. Bu yerda ona bolaga shart qo'ydimi? Yo'q. Hech qanaqa shart qo'ymadi. Sen mana bu ishni qilgan vaqtingda keyin sen büyük ish qilishing mumkin. Sen yaxshi o'qisang keyin büyük ish qilishing mumkin degan shartni qo'ymadi. Shartsiz unga aytdi. Shartsiz sen büyük ish qilasan deb aytdi. Seni büyük ishlar kutyapti deb shartsiz aytdi onarsan. Mana sizga oddiy misol. Va natijada u kelajakda büyük ishlarni qilishga qodir bo'ldi va büyük ishlarni bajardi. Munosabatga kirishgan vaqtida siz mana bu 4 usulga amal qiling. Ko'pgina oilalar murojaat qilgan vaqtida er-xotin munosabatlarida ularning o'rtasidagi kelishmovchilikni yechimi ham aynan shunda. Kelishmovchilikni sabablari ham aynan shunda. Tushunmaydi bir-birini. Umuman tushunmaydi. Dadasi kechirasiz, mazam yo'q bugun, ishni qilishga ulgurmadim, ovqatni pishirishga desa, sana vazifang, sen qilishing kerak. Epla olmayapsanmi? Va hammasini yig'ishtir dedi. Tushunish yo'q. Eshitish yo'q. Og'zingni yop, har doim sen shu gapni gapirasan, har doim sana bahonalaring tayyor dedi. Va bir qadam orqaga, ikki qadam oldinga yo'q. Mehr berish yo'q. Bechora ayol turmushga chiqqaniga 30 yil bo'lgan. 40 yil bo'lgan. Hali bir dona gul olgani yo'q. Hali kimgadir kerak ekanligini eshitganligi yo'q. Turmush o'rtog'idan sen bilan faxrlanaman degan so'zni eshitganligi yo'q. Mard bo'lib bo'yningizga oling. Mard bo'lib tan oling. Qachon aytgansiz? Qachon gul sovg'a qilasiz? Sabab bor, men bilaman qachonligini. Yo bayramda 8 mart bo'lsa agar erkaklarda 14 yanvar bo'lsa. Ayollarda tug'ilgan kun bo'lsa, erkaklarda tug'ilgan kun bo'lsa. Shunda ham aytishi mumkin. Shunda ham gul sovg'a qilishi mumkin, chunki 8 martda gullar juda ham qimmat bo'ladi. Gulni o'rniga boshqa narsa sovg'ayamiz yaxshi. Lekin ayol uchun eng go'zal narsa, eng yoqimli narsa bu gul. Ayolni ko'nglini yumshatadigan narsa. Çünkü ularda kalbi xuddi gul kabi. Sug'orishni kamda qilsiz, u o'zini qiymatini, o'zini go'zalligini yo'qotadi. Hech kim eslolmaydi hozir. Tan olib ayta olmaysiz. Shuning uchun buni kamda qilishimiz kerak emas, mehr berishimiz kerak. Mehrga to'ygan ayol keyin bera oladi. To'ymadim, o'zi bera olmaydi. O'zida bo'lmasa qanday qilib beradi bechora? Bo'lsa kim beradi? Bo'lish uchun siz berishingiz kerak. Mas'uliyatni siz his qilishingiz kerak. Buning uchun qanaqadir sabab kerak emas. Kichkinagina sabab bo'lsin. Bitta shokolad olib borib bering, bitta gul olib borib bering. O'sha uyingizda o'sib turgan gulni olib borib beringda. Bilasizmi, uni ko'ngli tog'da ko'tariladi. Mayli, alday, sen uchun Germaniyadan gul olib kelyapman de. O'zi yerdan olayotganligingiz o'q biladi. U shu aldovni eshitib ham ko'ngli xursand bo'ladi, ko'ngli ko'tariladi. Shuning uchun munosabatda munosabatlarga kirishishdagi eng zo'r formula shu. Men sizga tavsiya qilaman. Ehtimol vaqt o'tib buni yanada mukammallashtirishimiz mumkin, ammo hozirda eng zo'ri shu. Foydalaning, hozir amal qiling, natijani ko'rasiz. Kelishdik-a? Yaxshi.